sevaman, seni sevaman. Xolos. 5. Sizni bilasizmi, nechta odam sevadi shu yerda? Shu qo'shiqni qancha odam sevadi? Aytinglar, qo'l ko'taringlar. Shu qo'shiqni shu qiz ijro etganligini endi bildik. Молодец. Tasanno. Sog' bo'ling. Judaga. Hozir kim sevsiz, so'rab olingiz. Ha. Hurmatli aziz mehmonlar, endi mudokhilaylik. Hammamiz maza qilaylik. Bugun chunki kim? Hop. Endi to'g'ri tushuninglar. Bu yerda san'atkorlar tushunib turibdi bu yerda. Hammasi. San'atkorlarni, ijodkorlarni, qalbida cho'g'i bor insonlarning talabiga binoan Otabek Muhammad Zohir. Otabek aka. Otabek qanaqa? Benim arkadaşım, canım benim. Prosim. Otabek aka, bitta chiroyli qo'shiq ayting aka. Sevdingiz deb ayting uchun sevdim-da, orzularni ulashgan bol so'zing uchun sevdim-da. So'roq qilaman sevdingiz deb ayting uchun sevdim-da, orzularni ulashgan bol so'zing uchun sevdim-da. Bu dunyoning, bu zamonning a'losi sen, tanhosi sen, o'zing laylim bo'lganing uchun Misli Majnun sevdim-da. Misli Majnun sevdim-da. Zamonning a'losi sen, tanhosi sen,